Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу жалпы биздин Байке YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары. Бүгүн число 16 апрель 2023 жыл. Ноокаттабыз, туугандар. Ушул ноокаттагы сиздерге тоок базардын буюрса бир четинен тартып чагылдып чыгарабыз. Андыктан ушул видеону аягына чейин көрүп, лайк, комментарий жазып коюңуздар, достор, тартылдатып, тартылдатып буюрса. Ушул дакандан баштап японго чейин тартабыз. Бүт маалыматты алабыз. Ой пикир жазып коюңуздар комментарийге. Эл көп, соода өтө кызуу да. Кандай? Жакшысыңбы? Жакшысыңбы? Япон кимден экен? Канчадан? 1,5? 2,5, bir komplekt. Dakan kimde dakan? Dakan sizniki o'shab. Ö taqsir. Dakan qanchadan? 2,5 ming. Qancha tulak bo'ldi bu? Bultur yemacı pıksır var, kesip taşladı. Muşu qanday ekan? Horoz kimdan ekan? Bizda. Nechi pul ekan? 1000 so'm kam. Ushlashtirmadingizmi? Ha, yaxshi. Bu ne degan cho'chak ekan? Buruli. Qancha so'mdan? 180 ming. Qancha kunlik? 10 kun. 10 kunlik to'rbi? Cho'ng ekan. YouTube'da da. Bu qanchasi bak? 300'lükten Yo'q, 600. 600. So'mni men olayın ha. Qancha olasiz? Qanchadan bo'ldi? Qancha olasiz? Yo'qdasiz. Xo'roz olib keldik. Topdingmi? Yundik qanchadan bo'ldi? Do'stim. Ha. 7 000 5ga bermadim. Yo'q, 7 000, 5 000ga bermeding. Bu mastak, bu xo'roz ekan ha? Mastak tuvatabı? Ha. Ha? Qancha videoga sal bosib ham bera. Ne qilib beraman? Xo'roz cho'ng ekan ha? Qancha bir tulak bu? Kimdan ekan? Aldingizmi? Yo'q. 1300 berdim. Qanchadan aldingiz? 2800 mana. Bilmay qoldim men. Birovlar o'xshaydi bular. Bular. Yermesi to'g'ri. 2000 3000 bo'ldi. Ha, buni qanchadan aldingiz o'zi? 300 so'mdan bor tag'in. Sotib olgan? Buna 200 so'm bor, sen olib, men bundan to'xtab. Qanchadan aldingiz siz? Yo'q, men 100 so'm bersam Ega. Ha, mana. Qutuldim men ertaga. Mana. Eje. Berdim, buna 100 so'm berdim. Qanchadan aldingiz? 350 ta turkan bo'pti. 350? Ha, shunday turkan o'xshaydi. Bu qancha so'mdan ekan chaqchaq deb qo'yaverlar buni? Qancha so'mdan ekan? 2000. Yo'q, 2000 ha? Bu xo'roz masala qanday bilinadi? Ya bilinmaydi ekan, men ham bilmay olib oldim. Ha. 1000 so'mdan deydi-ku. 2000 deb. Yo'q, 2000 deydi. Mastak urg'achi u. O'shani o'zi da bilmaydi. Mastak urg'achi dedingizmi? Assalomu alaykum. Sizlarmikan tovuqlar? Qanchadan ekan? 1,5 mingdan. Tuvatavi? Ha, 1,5 mingdan. Tuvatishavi? Qaysi kanal? Assalomu alaykum. Baykachi degan. Qanchta bolasi bor aka? 8 ta. 8 ta. Qancha so'mdan? 3000. 3000 ha? 8 sovar ekan. 3000 deydi. Assalomu alaykum. Bu ne деген чөжө болду? Корейский бройлер, көз тукум багытында. Бройлерден кичинерээк, жайдардан чоңураак болот. Канчадан булары? 100 сомдон. 100 сом? Канча күндүк болуп калды? 18 күндүк. 18 күндүк. Ооба. Короз мастектен улга беребиз. Мына чыйрак көрдүңүзбү? Мүмкүнбү? Корейский бройлер дейсиңби? Ооба. Олар цвет кызыгычыраак болобу эле? Эми ар кандай чыгып калат экен, эми мына Кудайдан экен. Кудайга береке берсин. Ассалому алейкум. Канча сомдон экен ака? 1000 сомдон. 1000 сомдон, а? Биздики байкежи деген. Байкежи. Nima qilayin, yo'qmi, bormi? Assalomu alaykum. Qaysini qancha so'mga bog' qiltasiz? 3200 bo'ldi to'rtovi. To'rtovi, ha? Mana to'rtovi. Bersang, ey. Adillarga o'xshash ekan, ha? Odam olmag'in, ha? Yo'q, odam olmaydi aka. Hech qishib bo'lib. Eng bozor bo'yicha olib qo'yib odam ekan. Bosayman. Ha, bor. Чөжөсү барбы балдары? Yo'q, kurk ekan, kurk. Ha, жатабы бул? Ular qanchadan? 1000dan. Kami 500dan. Ikkovi 1000. Qanchadan deysiz aka? 1000dan. 1000 so'mdan, ha? Вообще адам сон, адам көп. Соода жакшы болуп атат. Бири бербей атат, бири берип атат достор. Лайктан басып коюңуздар. Канча экен короз? 950 aka. 950. Байкежи. Байкежиде. Бул чыгарачы? 1200. 1200 сом, а? 250 qo'yda cho'ja Assalomu alaykum. Yaxshimi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ya yuraversa aqrin Xudoga shukr. Hozir 500 Bundan kattarog'im 550 ga sotdim. Bu chiroyli tovuq xo'roz kimniki? Meniki. Qancha? 600 so'm deyapmiz. Yapon bu? Yapon da, koreyskiy. Yapon. Qancha ekan xo'roz? 600 kami bor ekan. Bunun makilari ham bormi? Makilari uyda. Yolg'iz o'zi bu. Makisi uyda. Yaxshimi bog'ingiz qayerga o'zingiz berdingiz. Do'stqach. Do'stqach, do'stqach. Assalomu alaykum. Qandaysiz, yaxshimi aka? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Savdoga baraka bersin. O 200 so'mdan cho'jalar. Yersiz, sadaqa yersizlar buna. Buni aytadi, qimmat. 120 so'mdan. 120 deysizmi? Bularchi? 200 so'm, 120 so'm. Toza qanday yersiz deysiz. Az taqtap, yaxshiroq suraymiz, yaqin borib. Asmat aka, bunlar broylermi? Broyler cho'jalar o'sha. Qancha? Qancha puli? 130 so'mdan. Qancha so'mdan bo'ldi? Qo'sham bo'ladi deb telefon Geçin, mınçalar insan 2500 Takan qancha ekan takan? Qaysi? 1.5 takan. 1.5 ming. Takan qancha ekan? Такан. Такан канча экен, такан? Эмне болду кече? Тынчсыңарбы? Келип атыңар го? Шундай кетип калган. А? Саат 2 болуп кетти. Таканды канча багып койдуң, шып? Таканды моносуга 7000 бердим, моносуга 3000 бердим. 10000ге бербей жатам. Бербесең бербей жатам. Өтө сонун жакшы баа болуп тур го. Бир койду эле пул берип койдуңуз, а? Бир койду. Кой, коям эле берип атат 9000дерге. Тыгыр, э? Мына Макси бир күндө 2 та тунтуп аткен. Жакшы экен анда саат кеч. Ана хорозу Япондон качкан экен ама. Терөзүнү канчага баа кылдыңыз? Тоокту 400гө. 400 сомго. 4000ге. Хорозучу? Хороз Таштырасыңбы? Ташачы. Жок, ташама, ташама. Коч. Ушташтырып баш керек. Канча бересиң? 2000 кем бар, а? Кайерден ушташтырдыңыз? Мол базар. Мастек канча экен? Такан мастекпи? Тууп атабы? А? 2000би? Бети тартканга керек, бет тартылбайт де. Такан канча экен, шеф хороз? 3000. 3000, а? Өтө күчтүү баа болуп атабы дейм. Үйүндө туруп жатсам эмне болот? Кошумча алып барып алам. Amaki bola olyapti, ona bola olyapti aka. Qo'lim yo'q, sindirib qo'ydim. Bilasizga qo'lni batta sindirishib yubordim. Bu qo'li qizarib ketdi. Unda kevish kerak, topasizmi? Hozir o'sha uchun kerak, tamam? Канча болду хороз? 1300 bu. 1300, а? Oling. Ber barakani. Aka 80 xo'roz bu. Qozog'istonda Өрдек канча экен? 1000 сом кем. 1000 сом.